Bugungi mavzuyimiz ko'pchilikka qiziq bo'ladi, chunki ko'pchilik tortishuvlarga sabab bo'lgan mavzulardan bittasi. Ya'ni shunaqa video yuborishdi menga Firdavs aka, bunga munosabat bildiring, fikringizni bildiring. Va aslida qanaqa bo'lsa to'g'ri, qanaqa yo'l tutsa to'g'ri degan fikrni yuborishdi. Videoni yuborish shu maqsadda. Hozir bu videoni sizga siz bilan ham bo'lishaman. Buningizcha o'rtadagi ishonchni Erni telefonni tutkilash kerak. Ha, qalb xotirjamligiga erishmaguningizcha, o'rtadagi ishonchni mustahkam qilmaguningizga qadar erni telefonda tutkilash bu normal holat. Ayol kishida qachonki ko'ngil xotirjam bo'lsa, o'shanda baxtli yashaydi. Xo'p. Va bu o'yleman video ko'pchilik ayollarga juda ham yoqdi, manfaatli bo'ldi. Bilasizmi, keling, men savol bilan murojaat qilmoqchiman. Erni telefonni titkilash nima uchun kerak? Ko'ngil xotirjamligi uchun degan fikrni bildirishyapti. Agarda sizni ko'nglingiz xotirjam bo'lish uchun erni telefonni titkilash kerak bo'layotgan bo'lsa, bundan asosiy maqsad, demak, sizda shubha bor. Demak, eringizga nisbatan ishonchsizlik bor, shubha bor. Siz aytishingiz mumkin, Firdavs, turmush o'rtog'im mana ishonchimni yo'qotgan, ishonchim yo'q. Va shuning uchun men uni telefonni titkilayman degan fikrni aytishingiz mumkin. Xo'p, keling, erkak tomonidan buni qaraymiz. Erkak tomonidan qaraymiz. Bu erkakka qanchalar yoqadi telefonni titkilashingiz. Xo'p, tasavvur qiling, maktabga borgan vaqtingizda o'qituvchingiz shikoyat qilgan vaqtida ota-onangizga va ota-onangizni birinchi qiladigan ishi sizni so'roqqa tutish va sizni papkangizni titkilash edi. Mana oddiy sizga misol. Va aynan ana shu titkilashdan sizni jahlingiz chiqardi. Nima uchun menga ishonmaydi? Nima uchun menga bo'lgan munosabati ishonchsizligi yuqori deb qaraysiz? Xuddi shuni erkaklarda ham, ayollar ularni telefonlarini, ayollar ularni erkaklar xohlamayotgan narsalarni titkilashgan vaqtida bu erkaklarda psixologik holatiga ta'sir qiladi. O'z-o'zidan shunaqa holat bo'ladi. Demak, ayol erini telefon titkilaydi ko'ngil xotirjamligi uchun va erkakka bu yoqmaydi. O'rtada qanaqadir konflikt kelib chiqadi. Ayolda shubhasi yanada ortadi, gumonlari yanada ortadi. Erkakda qarshiligi shunchalar ko'p bo'ladi. Erkak kishi xuddiki yosh bolaga o'xshab protestlik qiladi. Protest degan o'jarlik qiladi. Sen menga ishonmayapsanmi? Telefonida hech narsa bo'lmasa ham, aynan qarshilik ko'rsataveradi. Prinsip qiladi erkak. Chunki erkak dominant erkak hukmron bo'lishni xohlaydi. Aynan shu hukmronlikni saqlab qolish uchun ham kurashadi. Bu yerda o'z-o'zidan ayol ko'ngil xotirjamligi uchun telefonni titkilaydi, erkak esa o'zini pozitsiyasida turadi va erkakka bu yoqmaydi. Xo'p, natija nima bo'ladi? Sizni ko'nglingiz hech qachon xotirjam bo'lmaydi. Agarda siz erkakni telefonidan qanaqadir videolar, qanaqadir rasmlar, qanaqadir suhbatlarni topib olsangiz, SMS'larni topib olsangiz, nima o'zgaradi? Hurmatli ayollar, nima o'zgaradi? Jahlingiz chiqadi. Nima uchun bunaqa qildi deysiz? Jahlingiz chiqadi, asabiylashasiz, nima uchun yozishdi deysiz? Bundan nima naf? Ajrashaman. Xo'p, ajrashdingiz, keyin nima bo'ladi? Keyin qanaqa bo'ladi? Bundan ham yaxshi bo'ladi. Bundan ham yaxshi qachon bo'ladi? Sizni eringiz o'sha munosabatga, hozirgi sizda qilayotgan munosabatingizga munosib bo'lmasa-da, sizni ajrashganligingizdan keyin siz afsus qilmaysiz. Agar eringiz yaxshi inson bo'lsa, yaxshi xulqli inson bo'lsa, u bilan ajrashgandan so'ng sizda afsus hissi bo'ladi. Shuning uchun bu vaziyatga jiddiy qarash kerak. Shaxsiy fikrim, erkak kishini nafaqat telefonini, uni ruxsatsiz hatto biror bir ishni qilish qaysidir ma'noda noto'g'ri, chunki bu o'rtada o'zaro mehr oqibatni, o'zaro muhabbatni yo'qolishiga sababchi bo'ladi. Bilasizmi, konsultatsiyaga bir ayol kelgandi. Yoshlari o'rtacha hisobda 50 ga yaqinlashib qolgandi va mana oldimga o'sha kelini bilan munosabatlari yaxshi emasligidan kelgandi. Va shu suhbat davomida shu narsa aniq bo'ldiki, shu narsa bir o'zlari gapirib qoldilar. Firdavs, bilasizmi? Men rahmat aytmoqchiman. Nima uchun? Bilasizmi? Bundan 20 yil oldin men erimni bir ayol bilan gaplashayotganligini bilib qoldim. Bilib qoldimda shunda o'yladim, hozir nima qilsam bo'ladi? Jahlim chiqdi, janjallashmoqchi bo'ldim, asabiylashdim.
va o'zimni tiyib turdimda vaziyatga yondashishni boshladim. Qanaqa yondashishni? Aql bilan yondashishni boshladim. Va aynan o'sha kundan boshlab erimni menga bo'lgan munosabati butunlay o'zgargan. Men o'sha erimni hayotida paydo bo'lgan ayollarga qaysidir ma'noda rahmat aytmoqchiman. Chunki mani baxtli bo'lishimga, erimni menga bo'lgan munosabati yanada yaxshi bo'lishiga ular sababchi bo'ldi deydi. To'g'ri, qaysidir gaplari qaysidir ayollarga yoqmaydi. Miyasi chirib ketgan, bir o'zini qotib ketgan fikrlari bor, o'zgarishni xohlamayotgan, o'zgarishni istamayotgan ayollarga mani gaplarim yoqmasligi mumkin. Nima uchun? Chunki bu yerda eringizni telefonni tiklaganingizdan so'ng nimadir chiqdimi? Ko'nglingiz xotirjam bo'ldimi? Demak, bu vaziyatda siz hissiyotga berilishingiz kerak emas, aksincha o'tirib o'ylash kerak. Nima uchun bu holat bo'ldi? Men bu vaziyatda nima qilsam bo'ladi? Aslida bu holatning yaxshi tomonlari ham bor. Qanaqa yaxshi tomoni bor? Demak, o'zgarish vaqti keldi. Siz o'zingizni o'zgartiradigan, o'zingizga qaraydigan, o'zingizni yaxshi ko'radigan, o'zingizga e'tibor beradigan vaqtingiz keldi. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlar yaxshi bo'lishi uchun nimalar qilishingiz kerak? Uni sizga bo'lgan muhabbati, sevgisi yanada kuchli bo'lishi uchun nimalar qilishingiz kerak? Aynan shu haqda o'ylab ko'rishingiz kerak. Uni telefonni tiklashdan oldin munosabatlar yanada yaqin bo'lishi uchun, mustahkam bo'lishi uchun, eringiz rivojlanishi uchun, yaxshi daromad ko'rishi uchun siz ayol sifatida, siz umr yo'ldosh sifatida nima qila olasiz? Shu savollarga javob topishingiz kerak. Bu yerda yana bir e'tirozli savol bo'ladi. Firdavs. Yoki Firdavs aka, men siz aytgan narsani qildim. Men erimga yaxshi munosabatda bo'ldim, mehr berdim, qo'llab-quvvatladim, lekin 5 yil davomida, 10 yil davomida uning munosabati o'zgarmadi. U qaysidir ma'noda shaxsiy rivojlanish bo'lmadi unda. U o'smadi erim. Qoloqligicha qolib ketdi deyotgan bo'lsangiz, unda siz qaror qabul qiladigan vaqtga keldingiz. Qaror qabul qilishingiz kerak. Qaror qabul qilishda sizga ikkita narsa yordam beradi. Men xuddi shu hayotim, xuddi shu tarzda yashashga men rozimanmi degan savol bor. Javob ha bo'lsa, hech narsani o'zgartirmaysiz. Agar javob yo'q bo'layotgan bo'lsa, demak juda ko'p narsani o'zgartirasiz. Shuning uchun erkak kishini muvaffaqiyat qozonishda ayolning o'rni bor. Ikkita ayolning o'rni bor. Birinchisi uning onasi, ikkinchisi uning turmush o'rtog'i. Shuning uchun erkak kishini kavlamasdan orqasini qo'pol bo'lsa ham kechirasiz. U baribir sasiydi-da. Xohlaysizmi yo'qmi sasiydi. Bir kun, ikki kun, uch kun, to'rt kun ayol kishini ko'ngli hech qachon halovat topmaydi. Bugun titkiladim, ertaga ham baribir yana titkiladi. Yana titkiladi. Shuning uchun qo'ying bu narsani. O'ziga bo'lgan ishonchi past ayollar, samotsenkasi past ayollar erini borib telefon titkiladi. Qo'rqqanligidan borib telefon titkiladi. Ayolning o'ziga bo'lgan ishonchi baland bo'lsa, o'zini yaxshi ko'rsa, o'zini qadrlasa, o'zini o'sha telefon titkilashga pazvarat qilmaydi, ya'ni o'zini qaysidir ma'noda oyoq osti qilmaydi bu orqali. Oyoq osti bo'lish qanaqa? Siz telefon titkiladingiz, turmush o'rtog'ingiz ko'rdi, janjal bo'ladi. Siz shu janjalga munosibmisiz? Javob ha bo'layotgan bo'lsa, telefon titkilashni davom ettiring. Javob yo'q bo'layotgan bo'lsa, unda o'zingizni o'zgartirishingiz kerak. Xo'p. Barcha vaziyatlarda xulosasiga keladigan bo'lsak, eng oson yechim ayol kishi o'z ustida ishlashligi, bilim olishligi va uyni juda go'zal tutishligi. Ayolda asosiy maqsadi shu. Ayolda asosiy missiyasi shu bo'lishi kerak. Turmush o'rtog'ingiz rivojlandimi? Uni ishida, shaxsiy hayotida yoki oilasida muvaffaqiyatlar bormi? Demak, bu vaqt o'tib sizga erkinlikni beradi. Eng chiroyli mashinada o'zingizni orzularingiz, o'zingizni sayohatlaringiz, o'zingiz istagan barcha narsaga erishasiz. Nima orqali? Erkak orqali. Mana oddiy misol. Xo'p, shuning uchun eng asosiy narsa ayol kishi bilim olish kerak, ilm olish kerak. Ko'p vaqtini shunga sarflasin. Qanaqa munosabatda bo'lishim kerak turmush o'rtog'im bilan? Qanaqa munosabatda bo'lishim kerak farzandlarim bilan? Siz shunday munosabatda bo'lishingiz kerakki, bolalar sizga qarab talpinsin va ular bilishsin dunyodagi eng yaxshi, eng aqlli ona uni onasi. Siz shunday munosabatda bo'lishingiz kerakki, turmush o'rtog'ingiz har doim sizga qarab talpinsin. Sizning suhbatingizdan, siz bilan suhbatlashib turib, u dam olish kerak. Sizda quvnoqlikni, xushchaqchaqlikni ko'ra olish kerak. Sizdan u motivatsiya olish kerak. Bu uchun ayol kuchli bo'lish kerak. Bu uchun ayol dono bo'lish kerak. Bu uchun ayol keraksiz narsalar bilan emas, kerakli narsalar bilan vaqt o'tkazsin. Kerakli narsalar nima? Uni shaxsiy rivojlanishiga, uni aqli yoki ruhiy yoki hissiy tomondan yetuk bo'lishiga xizmat qiluvchi narsalar bo'lishi kerak.
Şunun için bilin, hurmatli ayollar, siz oiladaki muhitni en kub sababçısı, en kub güzel bölüşüge, güzelleştiruvchi sabab sizsiz. Erkek kişi shunchaki ta'minot, erkek kişi shunchaki yetkazib beruvchi va erkak ayolidan ruhlantirishi mumkin va erkak ayolli orqali sinishi ham mumkin. Siz qaysi birini qilasiz? Va shunaqa bir so'z bor edi-yu. Dunyoda ikki xil ayollar bor. Ayollar bor malikalar deb yashaydi, ayollar bor qullar deb yashaydi. Ayollar bor har doim erlarini tergab, erlarini orqasidan kuzatib, orqasini pashalab chirib ketgan miya misol uchun faqat janjallar, urushlar qilib turib qullikka olib boradi erini va o'zlari qullarning ayoli bo'lishadi va ular nolishadi. Erinda ishlari yurishmaydi, erinda ishlari unaqa, unaqa. Ikkinchisi esa erlarini ko'taradi, ruhlantiradi, qo'llab-quvvatlaydi, ishonch beradi. Xuddi shohlardek munosabatda bo'ladi. Birgalikda harakat qiladi. Havasiz keladi, shunaqa oilalar bor-ku, er-xotin birgalikda harakat qiladi. Er-xotin birgalikda mashaqqat chekadi, er-xotin birgalikda zahmat chekadi. Va aynan hozir ajrimlarda ko'p bo'lishiga ham sabab shu. Shaxsiy fikrlarimiz yo'qligida, qarashlarimiz sayozligida, ilm olishga bo'lgan ishtiyoqimiz yo'qligida, keraksiz narsalar uchun, keraksiz arzimas narsalar uchun vaqt behuda vaqtni sarflashimda. Mana siz oddiy misol. Kimnidir telefonda ko'rib turib, kimnidir hayotini havas qilishda, orzu qilishda. Bir o'ylab ko'rganmisiz? Uni hayotidagi eng go'zal onlarni u reklama qilibdi, o'zini tan oldirish uchun, o'zini ko'rsatish uchun. Shuning uchun o'ylab ko'ring. Shunchaki tafakkur qiling. Shunchaki tahlil qiling. Sizga bu dunyoda nima kerak? Va siz nima uchun yashaysiz? Va mana aytayotgan narsam bitta narsa. Rivojlaning, o'sing, bilim oling, o'z ustingizda ishlang. Shunda natija yaxshi bo'ladi. Va videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, sizdan ikkita iltimosim bor. Reaksiya qoldiring va izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring. Bu birinchi iltimosim. Ikkinchi iltimosim esa bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan tanishingizga shunchaki yuboring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.